بسم بسم الله الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O'tgan darsimizda yangi bahsni boshlagan edik va u ham hajr masalasi edi. Hajr ham aytib o'tgan ediki, ba'zi bir insonlar ma'lum bir miqdorda, ya'ni ma'lum bir qism insonlar yo ma'lum bir miqdordagi insonlar ba'zi sharoitlarga ko'ra o'zlarini yuklardan, buyumlardan man etiladilar yoki umuman man etilmagan taqdirda ham ishlatishga qodir emaslar. Birinchi o'rinda ularni zikr qilib o'tamiz, keyin masalalarni ko'rib chiqamiz. Yana birinchi o'rinda aytgan ediki, voyaga yetmagan farzand yo voyaga yetmagan bola, divona yo ruhiy kasallikka duchor bo'lgan inson, safi va safini ham tushuntirib bergan ediki, xarajatlari o'rinsiz xarajatlarda bo'ladi. Ya'ni topgan molini, pulini juda ham o'rinsiz va keraksiz joylarda xarajat qiladi. Va deylik, iqtisodiy inqirozga uchragan, bankrotga uchragan insonlar, ki ularni ahkomlarini hozir tushuntirib beramiz. Albatta, agar farzand nobolig' bo'lsa, balog'at yoshiga yetmagan bo'lsa, uning burchi birinchi o'rinda ota-onasining qo'lida bo'ladi. Ya'ni agar farzandni o'zi bir qandaydir molga ega bo'lsa, birinchi o'rinda aytilganki, ularni boshqarayotgan farzandi bo'ladi, ota-onasi bo'ladi va divona holdagi inson ham birinchi o'rinda ota-onasi javobgar bo'ladi. Va ular shu masala bo'yicha birinchi o'rinda javobgar bo'ladi. Agar ota-onasi bo'lmasa-chi, endi shunday bo'lib qoladiki, ota-onasi bo'lmaydi. Unda ota-onasi bo'lmagan paytida aytilganki, qayyum bo'ladi. Qayyum bu vasiyatda bir farzandlariga qarayotgan bir insonni tayinlaydilar. Ki u inson qayyum deb nomlanadi va o'sha farzandlardan to'voyi yetgancha qarashib turadi. Ki viloyati o'shanga ega bo'ladi. Viloyat deganimizda ham, ya'ni o'shani huquqlarini qayyum bajaradi. Agar qayyuma ham bo'lmasa-chi, ya'ni qayyum vasiyatnomalarda tayinlanmagan bo'lsa-chi, unda aytilganki hokimi shar. Hokimi shar ham, ya'ni masalan mushtahida alam deb aytsak ham bo'ladi, yoki o'sha mahallasidagi yo shahardagi dini rahbarlar, ruhoniylarga deyilgan. Agar ular ham bo'lmasa-chi, ular ham agar bo'lmasa, ehtiyoti vojib aytilganki mu'min va odil birodarlari, ya'ni o'sha deylik mu'min insonlar o'z bo'yichiga olib shuni boshqaradilar. Odil insonlar bo'lish kerak. Xo'p, ammo safi kimdi? Safihning viloyatlari kimga bog'liq? Safihning viloyatlari aytilganki ikki qismga bo'rilgan. Safi, yana eslatib o'tamiz, safi bu har kimki o'z molini va o'z yuklarini noo'rin ishlatadi va keraksiz joylarda sarflaydi. Bu inson agar yoshligidan, ya'ni bolalikdan shunday xulqqa ega bo'lgan bo'lsa, ya'ni sifatlarga ega bo'lsa, unda aytilganki uni to voya yetgancha yo balog'at yoshiga yetgancha ota-onasining qo'lida bo'ladi. Endi ota-onasi mana shunda bahor bo'lish kerak bo'ladi. Agar ota-onasi bo'lmasa, qayyumga beriladi. Agar yo'q, voya yetgandan keyin bo'lsa shunday, ya'ni shu safi holatiga duchor bo'lgan bo'lsa, unda uning viloyati, ya'ni uning huquqi hokimi sharqa, ya'ni o'sha diniy ruhoniy bir olimlarga tegishli bo'ladi. Ular hal qiladi. Bu masala bo'yicha mujtahidlarni ozgina farqi bor. Ya'ni fatvolarda farqi bor. Ba'zi mujtahidlar aytadiki, safini ham
haqqi huquqlari esa deylik ota-onasiga bog'liq va ota-onasi u narsani hal qilish kerak deb aytilgan. Endi ota-onasi yoshi kattami yoshi kichikmi muhim emas. Ammo inqirozga uchragan va bankrotga uchragan insonlarni hokimi shar, ya'ni o'sha agar islom davlati bo'lsa, davlat tomonidan ma'murlar mana shu narsani man etadi. Agar islom davlati bo'lmasa ham, o'sha zamondagi hokimlar, diniy hokimlar bo'lmasa ham, o'sha hokimlar shu narsani undan man etadilar va o'zi hech qanday huquqqa ega bo'lmadi. O'zini yukiga vaqtincha bir muddat ichida hech qanday huquqqa ega bo'lmadi. Yana bir bahsimiz bor, u ham amonatdorlik yo vadi'a deb aytiladi. Vadi'a nima bahsdi? Fiqhiy masalalarda endi biz chunki maqsadimiz faqat qisqa holatda tushuntirib o'tish, shuning uchun hajrni ham juda ko'p masalalari bor fiqhiy joylarda aytib o'tilgan va xuddi shuni mana hozir amonat haqidagi vadi'a deb aytiladi. Bu ham shuni narsa. Inson bir narsasini bir kishini oldida qoldiradi. To u narsadan bahor bo'lib va o'sha narsani amonat sifatida oldida saqlab qolishligi. Va o'sha odam ham amonatchi buyumni o'z bo'yniga qabul qilib, saqlab qolishlikka va'da beradi. Mana shu holatni amonatdorlik yo amonatchi yo vadi'a deb aytadilar. Ikki inson mana shu o'zini buyumini bir kishiga topshiradi va u inson ham shuni saqlab qolishlikda shart tuzadi. Mana shu. Endi amonatdorlikning o'ziga yarasha shartlari bor va sharoitlari bor. Agar shu sharoitlar amal qilinsa, amonatdorlik sahih deb hisoblanadi. Masalan, agar inson amonatida yaxshi qarashlikni va uni to'g'ri yo'lda saqlab qolishlikni, ya'ni haqiqatan ham uni deylik aybsiz saqlab qolishlikka ko'zi yetmasa, unda u bo'yniga olishligi noo'rin va u bo'yniga olmaslik kerak va amonatga topshirayotgan inson ham bu narsani albatta unga topshirmaslik kerak. Faqatgina ba'zi joylarda bu narsa to'g'ri deb hisoblanadi. Agarki amonatga topshirayotgan insonni o'zi o'shandan zaifroq bo'lsa, masalan, agar men bir narsani bir kishiga topshirmoqchi bo'lsam amonatlikda, men shunchalik zaifmanki bu narsani saqlashlikda, ya'ni undan ham zaifroqman. Garchi u inson ham a'lo darajada bu buyumni saqlab bilmaydi, lekin mendan yaxshiroq bo'lgan holda unda bu mumkin deyilgan. Ya'ni u bitta masala ko'rinadiki, amonatchi amonat topshirayotgan insondan saqlashlik holati kuchliroq bo'lish kerak. Garchi zo'r bo'lmasa ham, ammo kuchliroq bo'lish kerak deb aytilgan. Agar bir kishi masalan amonatni topshirgan bo'lsa, har vaqt istasa o'sha amonatini ola biladi va amonatni qabul qilgan inson ham har vaqt o'zi istasa amonatini qaytarib berishi mumkin. O'rtadagi mana shunday muomala bor. Amonatni qabul qilgan to o'zi kelib amonatni olib ketmagancha ushlab turish kerak. Ammo agar masalan bir ishlar bo'yicha bir sabablar ko'ra masalan ketmoqchi bo'lsa, unda bu amonatni egasiga o'z ixtiyori bilan topshirib ketishi mumkin va bu amonatligini bo'ynidan soqit qilishi mumkin istagan paytlarda. Agar masalan amonatchi munosib bir o'rinda joyi bo'lmasa amonatni saqlashga, faraz qilaylik hamsoya yo do'stimiz yo qarindoshimiz mashinani saqlashlikka buyuradi. Hovlimizda agar mashinani saqlamoqchi bo'lsak, bu hovlimiz juda ham tor va qisqalik qilgan holda qo'rqamiz mashina oldidan o'tib qaytganda bir nima zarar yetishi mumkin, qirilishi mumkin. Unda biz bu mashinani albatta sharoitini moslashtirib boshqa joyda saqlashligimiz kerak. Yoki pul masalasi. Agar pulni uyda saqlashlik juda og'ir bo'lsa, albatta uni yaxshiroq joyda saqlashlikni bizning vazifamiz sifatida misol yo banklarga qo'yamiz yo uni saqlashlik imkoniyatlarini kuchli qilamiz deb aytilgan. Kuchli qilish kerak deb aytilgan. Amonatchi amonatini shunday holda saqlash kerakki, odamlar aytmasin, bu amonatiga bexiyol edi va umuman amonatini saqlashlikda harakat qilmagan edi deb aytmasliklar kerak. Shuning uchun amonatidan juda ehtiyot bo'lib, haqiqatan ham o'zini buyumidek asrashligi kerak. Va hech qanday unda deylik ishlatishlik noo'rin va mumkin emas, harom hisoblanadi.
اگر مثلا بر کشی امانتنی تاپشرگن بوسه وکالتی ده ایتیب اوتگنمیزده بو امانتنی نابود بولسه یا قندیدر سبابلرگه کوره ضرر یتسه بو امانت یوکگه اونده قنچدر حالتلری بار. اگر امانتچی منه شو ایشیده توغری مناسبت تا بولمسه و اونگه توغری عمل قلمه ساقلاشلیگده اختیارسیز حالده و ساقلاشلیگده اونچه اهمیت بیرمگن حالده امانتنی یکی نابود بولب کتسه اونده امانتچی جوابگر و ساتب آلشه شرط دیلگن یا که اوشن مقدارده که پول نبیرش گیره دیلگن چونکه دقتسیزلیک قیگن و اهمیتسیزلیک قیگن. اما اگر یوق اهمیتسیزلیک قلمگن و دقتسیزلیک قلمگن توغری اسراشلیکگه حرکت قیگن لیکن بعضی بر طبیعی آفتلرگه کوره یا سیلده یا بران باشقه بر طبیعی آفتلرده نابود بولیب کتگن بوسه اونده امانتچینی بوینیده هیچ قنده جوابگرلیگ قالمایده و جوابگر ایمس دیب ایتیلگن. خوش یعنی بر مسئله و او هم آریه دیلد. آریه بو خودی که اجارهگه بیرلیدگن نرسهگه اوخشایده لیکن اجارهده انسان بر نرسهدن فایده کروشلیگ اوچون پول نالده اورنگه اما آریده یوق فقط که نه خالص ishlatishga beradi. اگر انسان اویده بر نرسه بوسه همسایه سورب کلردم یا بران قرنداشمز اوشه نرسه دن فایدالنشلیگ نیتی ده سیزدن سورب کلرد. سیز بو نرسه اونگه هم امانت صفتی ده و هم آریه صفتی ده بیرلدی. چونکه آریه گه آگن انسان او نرسه بو اینه ده جوابگرلیگی بار. لیکن بو نرسه فایدالنب حق فایدالنشلیگ حق حقوق ایگه. چونکه آریه ده فایدالنشلیگ اوچون نده. اما ودیعه یا امانتلیگده فایدالنشلیگدن حقمز یوک فقط اونه سقلب قالشلیگمز حق بز بار. آریه ده ایسا خودشونه نرسه بیومنه بر کشیدن آلمز اوننن فایدالنش نیتی ده و فایدالنمز لیکن خود دی امانت دیگ اونه اسرشمز شرط دیلگه. خب مثلا ایدیشلر هر خیل ایدیشلر بر برده همسایلر آلده یا مثلا دیلگ اوی جهازلرنه سوراب آلدلر اگر من اشونی حالت ده بوسه آریه گه بیرلد. یا کتاب مثلا آد دیگه نه کتاب نه سوردلر شنو اخوب کن قیتر بیرسن معلومدلر بونه آریه دیلدم بوبته من اشو کتاب نه سیزگه تاب شرمه آلوب اخین فایدالنی که این ساب بونه ساب اصاب قیتر بیرین دیب ایتدلر. آریه گه آگن انسان هر وقت استسه آریه سن قیتر بیرش ممکنن بر معلوم بر وقت بیلگیلنگن ایمز و من مثلا من آریه گه بر نرسانه بیگم بوسم استگم وقتم ده اونو قیترب آلشم ممکن و بو آریه گه هیچ قنده ضرری یوق. یعنی بر مسئله با اگر انسان آریه ده آگن بوسه بر نرسانه صاحبه دن فایدالنشلیگنه رخصتنه آلده توغره فایدالنشلیگنه آلده بو اجاره ایمست یعنی اجاره صفت ده پول بیرشلیگه حقلی ایمست فقط که نه یعنی آریه ده ishlatishligi اونه لیکن بیره ده ارته ده هیچکنده شرط بومسه اجاره صفت ده بیرمگن بوسه کینچلیگ پول طلب قلشلیگ بو ناتوغره و اورنسز. اما آریانه آگن انسان هم خودشونده بو بعضی بر حقوقلر نه بجرش گره مثلا من بر نسانه اگر آریه گاسم شو کتاب نه مثالو سک کتاب نه آریه گاسم صاحبدن رخصتسیز بو کتاب نه باشقه انسانگه ishlatishchun بیرشم ممکن ایمز چونکه منو صاحبدن فقط رخصت آلشم کره. اگر صاحبه فقط سن اوچون و سنن باشقه هیچکم اخومسلیگه اوچون بیروپم سنه دیسه اونده منو حقی یوق آریه گه آگه انسانه حقی یوق که بو نرسانه براولرگه بیرو یا براولرنه ishlatishga که حتی ایجاره گه پول درآمد قلشلیک که هم حقی یوق دیب ایتیلگن. اگر آریه گه آگه نرسسه باشده ایتی بود که همزده باشقه مسئله لرده نخواست نابود بولسه یا بر عیبگه دوچار بوب قاسه یرتلسه مثال کیوب قاسه بر جایه بوله لر بر نمه چیز بخویسه شو خالده ایتیلگن که مثلا ایسکی مسئله بو اینچه ایتیلده که اگر شونده دقتسیزلیک قلگن بوسه یعنی عیب اوزده بولسه آریه نه آگه انسانده و شون ارسگه جوده دقتسیزلیک قلگن اهمیتسیزلیک قلگن بوسه البته اورنگه اورن اوشه نرسانه اول بیرش شرط یا که پولونه بیرش گیرگ دیب ایتیلگن. اما اگر اورن دقتسیزلیکدن ایمز بلکه قنده در آفتلر بوینچه بو نرسه نابود بوگن یا باشقه بر سبب لرگه کوره بوسه اونده او جوابگری ایمز و هیچ قنده
deylik oraga birga inson ham talabkor bo'lmaydi. Garchi agar bilsa yaxshiroq, chunki baribir ham uni ixtiyorida bo'lgan edi. Lekin shariat buncha hech qanday shart qilinmagan. Faqatgina agar shart qo'ygan bo'lishi mumkin. Masalan, men oriyaga berayotgan paytimda kitobimni mabodo agar kitobimga biron zarar yetsa va biron mushkila bo'lib qolsa, javobgarlik o'zing bo'ynida. Mana farqi yo'qdi. Qanday mushkil bo'lmasin, xohsan aybdor bo'l, xoh aybdor bo'lma. Qanday bo'lgan bo'lsa ham shunday qaytarasan deb shart qo'ygan bo'lsa, unda ha aytilganki, diqqat qiladimi, diqqat qilmadimi, dunyodagi ba'zi tabiiy ofatlar orqali bo'ladimi, muhim emas. Baribir ham nobud bo'lgandan keyin qaytarib berish kerak, shartga amal qilish kerak deb aytilgan. Xo'p, bu oriya masalasi edi. Ammo yana bir masala bor, shirkat masalasi. Tezlik bilan aytib o'tish harakat qilamiz. Shirkat bu inson ikkita xil bo'ladi. Ya'ni bir narsada shirik bo'lishlikda ikkita bo'ladi. Bu yo qarordodlik bo'ladi, ya'ni o'rtada qaror shartnoma bilan bo'ladi, yo qarordodlik bo'lmaydi, ya'ni shartnomasiz bo'ladi. Shu holda agar qarordodlik bo'lsa, masalan bir necha kishi bir narsada qaror bilan bog'ladilar, shart qo'yadilar, shu narsada shirik bo'lishga, ya'ni bitta molni masalan bitta kitobni sotib olmoqchi bo'lsa, qaror qilarlar, 5 ta bo'lib sotib oladilar, har 5 talasining hissasi shu kitobga qo'shilgan. Bu qarordodlik shirkat deyiladi. Ya'ni o'sha deylik shirkat degani 2 kishini sherik bo'lib bir narsada egalik qilishlikka aytiladi. Ammo qarordod bo'lmagan yoki sharti bo'lmagan sherikliklar qanday bo'ladi? U 2 kishini o'rtasida bo'ladi, lekin masalan bir kishi bitta narsani oladi, o'sha narsaga egalik qiladi, yana bir kishi kelib o'z hissasini qo'shib, hech qanday sheriklik bo'lmagan, masalan meroslik bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, shunda har ikkalasi egalik qilgan bo'ladi. Masalan deylik yer masalasiga ketsak, yerda merosdan qolib kelgan, masalan bobosidan merosda qolgan ikkita aka ukaga, har ikkala aka uka bu yerda sherik bo'lib qolganlar. Hech qanday o'rtada shartnoma orqali bo'lmagan. Balki merosdan qolib kelgan har ikkalasi bitta uyda yo yerda sherik bo'lib qoladilar. Xo'p, bularni nasibsa ahkomlarini aytib o'tamiz kelgusi darsimizda inshaalloh, ki yaxshi tushunarli bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا واغفر لنا وارحمنا يا ربنا ربنا يا ربنا يا ربنا واغفر لنا وارحمنا يا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا يا ربنا واغفر لنا وارحمنا يا ربنا ربنا يا ربنا يا ربنا ربنا